Kirib kelayotgan Ramazon bayramingiz qutlug' bo'lsin. Ramazon bayrami tuhfasi uchun aksiya boshladik. Qanday aksiya desangiz, TikTok platformasi, TikTokda pul ishlamoqchi bo'lganlar Telegram kanalda 200 ming so'mdan kurs ochdik. Kursimiz Telegram, yopiq Telegramda bo'ladi. Darslarimiz bor, onlayn dars bo'ladi. U yerda nimalarni o'rganasiz? Siz akkaunt ochishni o'rganasiz, TikTokka qanday videolar qo'yishni o'rganasiz, sifatli videolar montajlarni qilishni o'rganasiz va heshteglarni qo'shishni o'rganasiz. Shunaqa dasturlarimiz bor. Корейский akkauntda 10 mingta obunachi bo'lgandan so'ng har bir qo'yayotgan videolaringizga pul to'lashni boshlaydi va efir ochganingizda, battle o'ynaganingizda hadyalar keladi-ku, o'shalar hammasi pul bo'lib tushadi. O'zbekiston Visa kartaga shuni ulab qo'yasiz va har bir qo'yayotgan videolaringizdan pul bo'lib keladi. Masalan, siz uyda o'tirib qilayotgan ishlaringizni videoga olasiz yoki озвучка da yoki muzika bilan, o'shalarni qaysi biri qulay sizga, o'shalarni hammasini yopiq Telegramda o'rgatiladi. Hozir men sizlarga ekranga Bahodir nomerini qo'yib qo'yaman va unga murojaat qiling. Faqatgina TikTokda o'rganadiganlar, qiziqadiganlar yozsin. TikTokda pul ishlayman deydiganlar yozsin. Bekorchilar, masalan, menga ochib bering, iltimos, unaqa emas. Pulini to'lab oldin kartaga tushirasiz va yopiq Telegramga kirasiz. U Telegramda men ham borman. O'rganamiz birgalikda. Qo'shilinglar.